Bir kuni bir yigit ustozining oldiga keldi. Ustoz, menga yordam bering. Men o'zimni hech narsaga yaramaydigan, bir chaqaga qimmat odamdek his qilyapman. Yashagim ham kelmay qoldi. Odamlar meni ovsar, nodon deb masxara qilishyapti. Iltimos, ustoz, menga yordam bering. Ustozi yigitga bir nazar soldi-da, kechirasan, hozir juda bandman, vaqtim yo'q. Lekin sen menga yordam bersang, men ham senga yordam berishim mumkin dedi. Jonim bilan ustoz. Dedi-da yigit o'zini kamsitayotganday his qildi. Ustozi qo'lidan uzugni oldida va yigitga berdi. Otga minib bozorga borasan. Va shu uzugni sot. Qarzlarim ko'p. Qarzlarimni berishim kerak. Lekin tillo tangadan kamiga sotma. Dedi va yigitni bozorga jo'natdi. Yigit bozorga borib savdogarlarga uzugni ko'rsatishni boshladi. Savdogarlar tillo tangani eshitgandan so'ng yuz burib ketishdi. Bir xillar esa ustidan kulishdi. Faqatgina bir yoshi katta savdogar bu uzugning narxi mis tanga, ja oshib toshsa kumush tanga berishini aytdi. Buni eshitgan yigit tushkunlikka tushib, xafa bo'lib ustozining yoniga keldi va boshini egib, ustoz, siz aytgan topshiriqni bajara olmadim. Ko'plab insonlarga ko'rsatdim. Uzugni sotishim mumkin edi. Kumush tangaga, lekin siz tilla tanga deganingiz uchun uni qaytarib olib keldim dedi. To'g'ri aytasan. Uzugni sotish uchun uning asl bahosini bilish kerak. Uzugni asl bahosini esa faqat zargar biladi. Sen zargarning oldiga bor. Uzugni ko'rsat. Uni asl bahosini aniqla. Lekin u qancha narx demasin, uni sotma dedi. Yigit otga minib zargarning oldiga boribdi. Va zargarga uzugni ko'rsatibdi. Zargar ancha sinchkovlik bilan uzugni ko'rib taroziga qo'yibdi. Va yigitga 58 tilla tanga berishini aytibdi. Sal ustozing vaqt bersa, men uni 70 tilla tangaga sotib olaman. Bu gapni eshitgan yigit 70 tilla tanga juda ham xursand bo'lib ustozining oldiga kelibdi. Va xursandchilik bilan bo'lgan voqealarni hammasini ustoziga aytib beribdi. Ustozi, endi gapimga quloq sol o'g'lim. Sen ana shu uzuksan. Qimmatbaho va takrorlanmasan. Sening asl bahongni faqat mutaxassislar bilishi mumkin. Sen o'zingni bahongni bozordan kimlardandir so'rab yurma. O'z ustingda ishla va mehnat qil. Albatta sen cho'qqilarga erishasan. Deb ustozim maslahat berdi.